Hamma salom do'stlar, Big Size 200 kanali. Bugun Windows 10 dagi My Computer haqida gaplashamiz. Ya'ni ko'pchiligimiz Windows 7, Windows 8 yoki Windows 10 ning versiyalarini ishlatganimizda va bu ish stolimizda, ya'ni ish stolimizda kompyuter o'rganib qolganmiz. Этот компьютер, мой компьютер shu vili o'rganib qolganmiz, ya'ni shu fayllarni topishda oson bo'lishi uchun. Ushbu Windows 10 da ushbu My Computerda ekranda paydo qilinishda ish stoliga keltirishda ikki tuyuli bor. Birinchisi Windows tugmasini bosamiz. Va bu yerdan biz ushbu shestrionkaga bosamiz. Parametr, ya'ni nastroyka, sozlamalar desagan bo'ladi. Shu tugmaga bosamiz. Bu yerdan personalizatsiyani tanlaymiz, ya'ni parametr Windowsdan personalizatsiyani tanlaymiz. Mana ko'rib turganingizda personalizatsiyaga kirdik. Endi bu yerdan tema kiramiz. Va bu yerdan mana ko'rib turganingizda parametri значков рабочего стола, ya'ni ish stolidagi belgilarni sozlamalari shunga bosamiz. Va bu yerda mana kompyuterga belgi qo'ya turgan bo'lsak, kompyuter ish stolimizda paydo bo'ladi. Belgi qo'yib, ptichka qo'yib, keyin OK tugmasiga bosamiz. Mana ko'rib turganingizdek, my computer paydo bo'ldi, etat kompyuter bo'lib. Endi buni osonroq yo'li bor. Ekranda rabochiy stolda mushkaning o'ng tugmasini bosamiz. Va yozuv chiqqandan keyin personalizatsiya tugmasiga bosamiz. Bu yerdan mana ko'rib turganingizdek yana xuddi o'sha temaga bosamiz. Va bu yerda mana parametri значков рабочего стола. Mana ko'rib turganingizdek chiqdi. Agar bu yerda hozir biz olib tashlay turgan bo'lsak, my computer yo'q bo'ladi. Va belgini qo'yib turgan bo'lsak, my computer albatta paydo bo'ladi. Menimcha tushunarli bo'ldi. Bu yerda o'zingizga kerak bo'ladigan boshqa belgilarni ham qo'yishingiz mumkin. Hozircha shu. Mana ovozingiz bularni ham qo'yishingiz mumkin, faylni pozvoyichilar. Qisqasi shu. Hozircha kanalga obuna bo'ling, like bosishni unutmang. Yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroq tugmachasiga bosib qo'yishni ham albatta unutmang. Xayr do'stlar, navbatdagi videolarda ko'rishguncha omon bo'linglar.